Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Xayrligi? Ola be. Bugun dahshat o'yinlar bor, bilasiz-a? Ha, video qilishimiz kerak, tayyormisiz? Tayyormanu, egnimda terma jamoalarning libosi yo'q. Shuning uchun buyurtma berib o'tiribman hozir. Qayerga buyurtma berasiz? Futbolforma.uz degan hamkorimiz bor. Klublarning ham libosini ulardan olardim. Terma jamoalarini ham endi begina qilmayapman. O'shalarga murojaat qilib qo'ya qolaman. Hozir olib kelib berishadimi? Har doim olib kelib berishgan. Xudo xolasa dahshatli uydan olamiz. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari, salomat bo'lsinlar, charchamayapsizlar. Demak, kecha navbatdagi kun poyoniga yetdi. Navbatchi kun poyoniga yetdi desak bo'lardi. Chunki rasman kechagi uchrashuvlar juda bir primitiv kechdi. Fransiya terma jamoasining Polsha ustidan qozonajak g'alabasini oldindan hamma taxmin qildi. Angliya esa xuddi Fransiya Polshani yengishi kerak bo'lgan tarzda mag'lub etdi. Va ikki uchrashuvning ham ssenariysi bir-biriga o'xshash bo'ldi. Dastlabki 40 daqiqa davomida raqib yomon ko'rinmadi, vaziyatlar yaratdi. Favorit jamoa esa himoyalandi, favorit jamoa turib berdi, darvozaboni saveflar qildi va keyin foydalanmadingmi? Endi bu yoqqa o'zingdan ko'r qabilida ish yuritishdi. Juda o'xshash bo'ldi va men tasavvur qilyapman, Fransiya bilan Angliya terma jamoalari o'zaro uchrashganda o'sha dastlabki daqiqalardagi rol vazifasini kim bajaradi? Kim to'pni oladi va imkoniyatlardan unumli foydalana olmay oxir-oqibat raqibning zarbalariga duch keladi. Ikkalasini ham quroli bo'lak-bo'lak, ikkalasi ham boshqacha futbol ko'rsatadi. Lekin Desham hamda Southgate uslubi nisbatan o'xshash deymiz. Endi boshqaligini sababi resurslar boshqa. Fransiya terma jamoasi tarkibida juda ko'p nima desa bo'ladi, fantaziyor futbolchilar ko'p, funksiyalari har xil futbolchilar ko'p, rang-barrang. Fransiya terma jamoasi, Angliya terma jamoasi esa o'ta tartibli. Angliya terma jamoasi haligi soatdek ishlayotgan mashinaga o'xshaydi va Angliya terma jamoasi Fransiyaning 18-yilgi variantini go'yoki namoyish etyapti. Chunki raqib, agar Polsha bilan Senegalni oladigan bo'lsak, Senegal ancha kuchli edi. Senegal Afrikaning eng tartibli terma jamoasi. Aynan afrikancha munosabatda bo'lmaydigan terma jamoa. Endi men o'yin davomida o'g'limga aytib o'tirdim, Gusevni aytib berganman, ko'p radioda ham boshqada ham. Nigeriya 1998-yili quturib ketgan Nigeriya. Ya'ni rasmlar qo'yib beraman, rozi bo'lasizlar, fikrlarimni tezroq aytib olishim kerak. Nigeriya terma jamoasi juda kuchli bo'lgan, olimpiada g'olibi bo'lgan. 95-yil biz bilan ham bahs yuritgan esingizda bor. 94-yil Italiya terma jamoasi ushbu terma jamoani mag'lub etgan edi. Aniqrog'i Roberto Baggio'ning fantastik harakatlari evaziga Nigeriya qoqilgan edi, chiqa olmagandi keyingi bosqichga. Va mana shu terma jamoa 98'da umuman pishib kelgan edi, pishib yetilib kelgan edi va kelib turib guruhda birinchi o'rinni olgan. Pele ana shu terma jamoani kelajakda chempion bo'ladi deb taxmin qilgan. Nigeriya terma jamoasi endi asos bor edi. Nigeriya juda chempion bo'lmasa ham baribir uzoqqa boradigan, nihoyat Afrika mamlakatidan ham, Afrika qit'asidan ham biz shunaqa uzoqqa boradigan terma jamoani ko'rishimiz mumkin edi. Keyinchalik Gana terma jamoasi penaltidan foydalanganda yarim finalga chiqar ekan, u payt endi Ganalarni tasavvur qila olmaymiz. U Nigeriya rostdan ham kuchli edi. Nigeriya terma jamoasining o'sha yilgi o'yinlariga qaraydigan bo'lsak, guruh bahslarida shu qadar ishonchli harakat qilganki, birinchi o'rinni olib chiqqan va Daniyaga to'qnash kelgan. Daniya juda bir g'alati regbistlardan tashkil topgan Daniya edi. 98-yilgi Daniyani uncha maqtamagan bo'lardim. Va 4-chi daqiqadayoq 2 ta gol o'tkazib yuborgan Daniyadan. O'shanda hamma hayron. Bu Nigeriyadan ne umid qilgandi? Gusev zo'r gap gapirgan. U aytganki, Ikpeba yoki boshqa Interda o'ynaydigan, Arsenalda o'ynaydigan bir qator yulduzlarga ega bo'lgan terma jamoa nimaga bunaqa ahvolga tushib qoldi, bilasizlarmi degan.
bu lagerga ular yulduz bo'lib kelishdi, lekin bir oy ularga uzoq vaqt, bir oy bir-biri bilan turib qabilaga aylanib qolishdi deganda. Senegal terma jamoasi ham nisbatan qabilaga aylanib qoldi, qachonki vaziyatlardan foydalana olmagandan so'ng, malni qadri bilinishdan so'ng qabila bo'ldi qoldi. Bu yoqda Senegal maydonda yo'q edi. Aynan birinchi gol kiritilgandan so'ng Bellinghamning fantastik harakatlari evaziga uchrashuvning asosiy tarkibida tushgan Hendo raqib darvozasini ishg'ol etgandan so'ng yo'q bo'lib qoldi. Hendo bu uchrashuvning muhim quroli edi va Southgate juda ko'pchilikning ovozini mana shu Liverpool yarim himoyasi bilan o'chirayotgandi. Chunki studiyada ham asos tarkibda Hendersonni ko'rib turib boshlovchi hayron bo'lgan edi. Hendo nima qilyapti? Nima uchun 3-ta markaziy futbolchilar o'ynashyapti deb. Demak, ko'p narsalarni o'rgangan, ko'p narsalarni o'qqan va aynan Hendersonning oldingi chiqishi, hujumchilarning ampluasiga ko'chishi natijasida gol kiritildi. Bellingham bilan juda ko'p hali juftlikda o'ynaganining oqibatida o'sha joyda aynan Hendo paydo bo'ldi. Henderson oyoq bilan kombinatsion hujumni yakunlashi Liverpoolda ham kam uchraydigan holat. Burchakdan gollarni kiritishi yoki deylik uzoqroqdan raqib darvozasini ishg'ol etishi bor narsa, ammo kechagi kombinatsion hujumning intihosida u turganligi odamni hayron qoldirdi. Keyin tabiiyki yana Harry Kane gol urdi, qarshi hujumlardan urib tashlayverdi. Endi o'zining hududiga olib chiqdi-da, qarshi hujumda yaxshiroq o'ynayajakligini ko'rsatib berdi. Angliya jamoasi pozitsion futbolda Eron darvozasini ishg'ol etdi. Keyin UES terma jamoasi darvozasini ham ishg'ol etdi, lekin qarshi hujumda o'ta xavfli ekanligini ko'rsatdi va ishonchli g'alaba. Bu yoqda Senegal faqatgina vaqt o'tishini kutdi. Senegalni haligi yirtqichning og'izlarida yotgan o'txo'r hayvonga o'xshatdi. Jon taslim qilgunicha indamay yotishadi ikkita tomon. Mana shunaqa indamay yotishdi va Angliya juda katta sharaf bilan keyingi bosqichga chiqdi deb bemalol aytgan bo'lardi. Endi Fransiya terma jamoasi Polshani xuddi Angliya terma jamoasi kabi o'ynadi, lekin sal qo'porroq tarzda o'ynadi. Sababi Polsha terma jamoasi menimcha mavsumdagi eng yaxshi o'yinini o'tkazdi. Birinchi bo'lim dahshat zo'r chiqdi. Bu Polshani tanimadik. Vaziyatlar Lorisning qahramonligi, lekin Polsha ham o'sha hududga chiqdi, quruqlikka chiqdi. Va u quruqlik Mbappening quruqligi edi. Qo'rqinchli quruqligi edi. Endi bemalol qarshi hujumlarda ushlab olish mumkin. Bu yoqda Polshada improvizatsiya, Polshada umuman imkoniyat qolmadi. Hattoki Lewandowski juda ojiz qolganidan murabbiy qayta-qayta maydonga qayt, hujumga qayt desa ham o'ng tomonga o'tib maqsadsiz o'ynayverganidan shunday xulosaga keldim. Bu Polshaning borgan joyi shuda, Saudiya Arabistoni chiqsa bo'lar ekan, sal bo'lsa ham bir quvnoq qarshilik ko'rsatardi. U ham yutqizardi Fransiyaga, lekin har holda boshqacharoq o'yin ko'rishimiz mumkin edi. Endi Fransiya terma jamoasi Mbappega bo'lishi mumkin emas va umuman Fransiya terma jamoasidagi eng yoqayotgan futbolchi menga Antoine Griezmann. Antoine Griezmann tomonidan ko'rsatilayotgan futbol tahsinga loyiq. Antoine Griezmann qilayotgan ishlar fenomenal. Antoine Griezmann qora ishlarni qilish bilan birgalikda kartada maydonning juda ko'p hududida yuribdi Antoine, lekin behuda emasdi. Maqsad bilan buni murabbiy ko'rsatmagan deb o'ylayman. O'zi taktik qobiliyati bilan mana shu nuqtalarda paydo bo'lyapti. Takroriy lavhalarda Polsha terma jamoasi hujumni yakunlayotgan paytda himoyachi o'rnida Antoine bo'lib qoladi. O'ng qanotga juda ko'p o'tdi. Markazda hujumchi ortidan hujumlarni boshlayotgani, lekin bitta gol bitta pasi adashmasam Antoine Griezmannda Kylian Mbappe bilan solishtirib bo'lmaydi. Kylian esa endi hali kecha Sports.ru to'g'ri sarlavha qo'ygan ekan. Ko'cha futbolning qiroli degan. O'sha 90-chi yillar futbolini ko'rsatayotgan. Umuman hattoki Garinchaning futbolini takrorlayotgandek bu joziba. Endi Mbappe jahon futbolida o'ziga xos noyob futbolchi, unga ko'p narsa mumkin. Kecha bir podkastda eshitgan edim. Bundan oldingi o'yindan oldingi Lobanovski o'ynatmasdi kelgan Mbappeni jamoasida deb. Chunki himoyaga qaytmasligi, jamoaga yordam bermasligi, ko'pincha turib qolishi bu
Kylian Mbappe'ga ko'p narsa ruxsat berilganini bildiradi. Lekin mana shu obro'da, masalan, jahon chempioni bo'lishida katta hissa qo'shgan Antuan Timbasdan yugurayotgani odamni hayron qoldiradi. Mental tomondan u qora mehnatga rozi bo'lganligi xuddi taniqli insonlar, katta insonlar, mashhur insonlar bemalol o'sha qora ishlarni qilib yurishadi-ku, avomning oldida, boshqada tahsinga loyiq deyishadi, mutavozi deyishadi, juda yaxshi siniq odam deyishadi. Siniqlik masalasida Antuan Griezmannga respekt. U sizning Rabio zo'r mavsum o'tkazyapti. Rabioga baribir ishonch yo'qligidan hamma kutyapti, uning provalini, inqirozini kutyapti. U hech qachon Matyuidi bo'lmaydi, bo'la olmaydi deyishyapti-yu, lekin zo'r o'tkazyapti. Shu Rabio, keyin Chuamini qilayotgan ishlar bor. Masalan, Pogba bilan Kante qilgan ish foizini oladigan bo'lsak, o'shani bajara olmaydi Rabio bilan Chuamini o'z-o'zidan. Shu qolib ketgan qismini ham Antuan Griezmann bajarib berayotgandek. Qoyil. Qoyil qolish kerak. Endi Jiruga gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Jiru mana shu yoshda hisob ochuvchi ampluasida muhim joyda turibdi. Bir ikkita joyga oyog'i yetmadi-yu. Va jamoaning yana bir ajoyib lider futbolchisi menga borgan sari yoqib borayotgan bu Usmon Dembele. Dembele qanaqa o'zgardi? Odamzod shunaqami o'zgarishi mumkinmi? Tushunmayapman. Xaviga qoyil. Xavi mana shu jahon chempionatida agar Dembele oxirigacha shunday o'ynaydigan ersa, ishoning va ishoning Xavi Fransiya terma jamoasining uzoqroqqa borishini ta'minlagan bo'ladi. Birgina Kylian Mbappe quroli ishlamay qolganda Usmon Dembele himoyada ham o'ynayapti-da. Mana Usmon Mbappedan farqli ravishda qora ishlarni ham qilyapti, orqaga ham ko'p qaytyapti. Kylian endi o'sha gap, u qirol o'zining masalasida va gollar sonini ham oshirib tashladi, zarbalar aniq. Kichikroq varianti Vinicius, lekin Vinicius gollar urmayotganligi uchun, hali ochilib olmaganligi uchun Vini bilan solishtirmay turamiz. Endi qiziq, yarim final, chorak finalda Angliya bilan chetadagi uchrashuvda kim qarshi hujum hududiga chiqib oladi? Kim qarshi hujumga tortadi raqibni? Tortgandan keyin narigi jamoa gol urib qo'ymaydimi? Angliya terma jamoasining himoyasi hozircha yomon ko'rinmayapti, lekin u yerda Maguire bor. Fransiya terma jamoasi esa raqibni o'ziga tortish bilan birgalikda gollar ham o'tkazyapti. 4 ta uchrashuvda har bir uchrashuvda o'z darvozasidan to'p olib chiqdi. Mana shu tomoni bor. Shuning uchun bittalik o'yinda Angliyani o'ziga tortsa yo Angliya terma jamoasi gol urib qo'ysa, o'sha golni inglizlar oxirigacha ushlamasliklariga kim kafolat beradi? Mana shuning uchun juda bir noyob o'yin bo'ladi. Oldingi Fransiya Angliya o'yinlariga o'xshamaydi. Endi haddan tashqari o'sgan, haddan tashqari uslubiga haligi yopishib olgan, haddan tashqari raqibning xatosidan zo'r foydalanadigan darajaga chiqib, bular o'zaro bahslashyapti. Niderlandiya bilan Argentinada nisbatan quvnoq futbol bo'lishi mumkin. Ikkalasi ochilib, yoyilibroq o'ynashi mumkin, lekin mana bular endi kattaroq darajaga chiqib turib, boshqacharoq futbol ko'rsatishadi. Kun-kundan chiroyli bo'lib boryapti, kun-kundan qiziqroq bo'lib boryapti. Bugun esa bir-biriga o'xshash ikki uchrashuvni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni guruhida nisbatan tasodifan birinchi o'rinni olgan jamoalar favorit maqomida emas. Masalan, Marokash Ispaniya bilan o'ynaydi, baribir ispanlarga favoritlik maqomini berishyapti. Shu bilan birgalikda Xorvatiya nisbatan Yaponiya terma jamoasidan baribir ustun sanaladi futbolchilar tomonidan. Lekin birinchi o'rin, balki Marokash hamda Yaponiya terma jamoasi bu kunning asosiy qahramonlariga aylanishar. Uncha ishonmayapman, lekin ko'ramiz. Va 20:00 da men ishlayman, xudo xolisa Yaponiya hamda Xorvatiya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda ko'ramiz, Ispaniya, Germaniya to'xtata olmagan saburaylarni Modrich to'xtata oladimi. Ko'rishguncha. Dasturimiz homiysi Rapim shampullari. Rapim shampullari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.